Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali sizlarga Bollywood aktrisasi Divya Bhartiyning fojiasi tafsilotlarini to'lig'icha namoyish etamiz. O'ldiraman. Millionlab tomoshabinlar qalbini zabt etgan devona filmidagi ushbu xitob va uning maftunkor sohibasini hind kinosi muxlislari aslo unutolmasa kerak. 1990-yillarning boshida Bollywoodda yangi yulduz charaqlay boshladi. Uning nuri ko'zni qamashtiradigan darajada edi. Divya Bhartiyning boshni aylantiradigan miqyosdagi mashhurligiga hamkasblari birdek havas qilardi. Biroq Divyaning omad qushi kutilmaganda o'z o'rnini noxushlikka bo'shatib berdi. U 19 yoshida 5-qavatdagi uyining oynasidan tushib jon berdi. Bollywooddagi ko'pchilik uni kimdir tashlab yuborgan degan fikrda. Divya qulagan vaqtida uyda 3 kishi: dizayner Nita Lulla, ruhshunos Shyam, ya'ni Nitaning turmush o'rtog'i, va oqsoch Amrita bo'lgan. Oqsoch bolaligidan aktrisa bilan yaqin bo'lgan. Divyaning o'limidan so'ng Amrita kuchli depressiyaga tushib, hatto odamlar bilan muloqot qilmay qo'ygan. 1993-yilning 5-apreli soat 23:00 Mumbayning g'arbida joylashgan Tulsu nomli turar joyning 5-qavati. Aktrisa bir necha soat avval rieltor bilan uchrashuvdan qaytgandi, chunki ota-onasiga uy olib berish rejasi amalga oshish arafasida edi. Uzoq qidiruvdan so'ng va nihoyat 4 xonali uy topganidan kayfiyati chog' Divya ukasi Kunalga qo'ng'iroq qilib, muvaffaqiyatli shartnomasi haqida qayta-qayta gapirib beradi. Divya Chennaydagi suratga olishdan qaytgan o'sha oqshom galdagi filmda tasvirga tushish uchun Hyderabadga jo'nashi lozim edi. Biroq yangi uy shartnomalarini yakuniga yetkazib ketishni istaydi. Qolaversa Hyderabaddagi prodyuserga qo'ng'iroq qilib, chap oyog'i lat yeganini aytib, u yerga bir kun kechki borishini aytadi. Kutilmaganda aktrisaga qo'ng'iroq qilib, Nita Lulla va uning turmush o'rtog'i bilan uchrashishi kerakligini aytishadi va ular Divyaning uyiga kelishadi. Aytib o'tish joizki, aktrisa yashagan turar joy boshqa odamning nomida bo'lgan. Divya tez orada Mavrikiydagi filmda ishtirok etish uchun uchib ketishi rejalashtirilgan. U kinokartinaning dizayneri Nita edi. Mazkur suratga olish ishlaridan so'ng yangi uyga ko'chib o'tishni rejalashtirgandi. O'sha oqshom aktrisa qattiq hayajonda bo'lgan. Nita va Shyam tunga 22:00 da Divyaning uyiga kelib, mehmonxonasidan joy oladi. Stolda vino va viski bo'lgan. Oqsoch gazak tayyorlagan oshxonaga chiqqan. Nita eri bilan video magnitofonni qo'yib, nimanidir ko'rish bilan band. Divya mehmonxonada turib, oshxonadagi oqsoch bilan suhbatlashardi. Ta'kidlash joizki, mehmonxonada balkon bo'lmagan, biroq qiyo ochilgan katta oyna bor edi. Kompleksning pastda mashinalar uchun turar joy edi, lekin o'sha kuni pastda birorta ham mashina bo'lmagan. Divya nima sababdan oynaga chiqqani noma'lum, biroq muvozanatni yo'qotib 5-qavatdan betonga tushgani aniq. Aktrisani shifoxonaga olib ketishganida tirik bo'lgan. Divya jonlantirish bo'limida vafot etgan. O'lim sababi qilib esa ensa qismidagi jarohati sabab og'ir ichki qon ketishi ko'rsatilgan. Bosh suyagi bir necha yeridan singan. Militsiya haligacha aktrisani oynaga chiqishiga nima majbur qilgan degan savolga javob topa olgani yo'q. Lekin Divyani yaxshi bilganlar uning bu ishidan hayratlanishmadi, chunki aktrisa xavfli tryuklar qilish ishqibozi bo'lgan ekan. Divyaning galdagi tryuki hayotining so'nggi nuqtasi bo'ldi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.